Toping qo'limdan olib. Voy, bilmadim, ko'rmadim, gul. Ye, ko'rqa. Mana shu gulni man sizga sovg'a qilmoqchiman. Bilasizmi sababi nima? Nimaga ekan? Keyingi safar poshna kiymang. Kiyman, olmayman. Onam podammas. Olmayman. Man turmayman endi qayerga. O'zingiz bilasiz. Tursam ham, o'tirsam ham shu bo'y разница. Shu bo'y farq qilyapti-da, Farina. Turib o'tiringchi. Azizlar, mana bu bizni buvijonim bilan birinchi ko'rishuvimiz Navruz soniga. Bo'ldi, bundan buyog'iga men buvijon bo'laman, baland. Farina, rostdan ham kiyimlaringizdan, sochingizni o'rab olganingizga o'layman. Hammasiga chidang, mana unga nima bor? Farina, odam bo'ling ozgina o'qir. Abbos, Abbos, shundoq ham men sizni juda hurmat qilaman, bilasiz. Ha, juda. Juda ham hurmat qilaman. Ha. Mana bir marta mana bayram bo'lyapti. Navruz shukuhi yaxshi ketyapti. Hamma qizlar chiroyli, baland tuflilarda. Men ham kiyib ko'ray. Nima, bo'lmaydimi? Yo'q, hammaga bayram, menga aza bo'lar ekan-da.